Bismillahirrahmanirrahim. Kengeşler ve tedbirler. O'zga mamlakatlarni zabt etish, ularni idora qilish, g'anim lashkarlarni sindirish, dushmanni tuzoqqa tushirish, muxoliflarni ko'nglini ovlab do'stga aylantirish. Do'st dushman orasida muomala, murosa-yu madora qilish xususida ushbu kengash va tadbirlarni qo'lladim. Pirim menga yozmishlar kim? Tuzuklarning Bombay nashrida kitob hoshiyasida shu o'rinda Zayniddin Abu Bakr Tayobodiy nomi ko'rsatilgan. Amir Temurning uch shayxga nisbatan ixlosi juda kuchli bo'lgan. Bular Shamsiddin Kulob, Sayyid Baraka va Zayniddin Tayobodiylardir. Abulmansur Temur saltanat ishlarida 4 narsaga amal qilgan. O'zing bilan kengash, ya'ni boshqalar bilan mashvarat va maslahat ayla. Hushyorlik va mulohazakorlik bilan qat'iy qaror chiqar. Ehtiyotkor bo'l. Abulmansur lug'aviy ma'nosi zafar, g'alaba qozonuvchi. Ulamo va mashoyixlar tarafidan Amir Temurga berilgan faxrli nom. Temur tuzuklarida kengash so'zi ikki ma'noda kelgan. Birinchisi mustaqil fikrlash va qaror qabul qilish, ikkinchisi boshqalar bilan maslahatlashish. Chunki kengash va mashvaratsiz saltanatni barcha qilgan ishlari yu aytgan gaplari xato bo'lgan johil kimsaga qiyoslash mumkin. Uning so'zlari va qilmishlari boshga pushaymonlik ila nadomat keltirgay. Shunday ekan saltanatni boshqarishda mashvarat va maslahat va tadbir bilan ish yuritgin. Toki oqibatda nadomat chekib pushaymon bo'lmagaysan. Yana shuni ham bilgilkim, saltanat ishlarining bir qismi sabru toqat bilan bo'lgay. Yana bir qismi esa bilib bilmaslikka, ko'rib ko'rmaslikka solish bilan bitur. Xullas, tadbirlardan ogoh qilingandan keyin shuni aytish joizdirki, qat'iylik, hushyorlik, ehtiyotkorlik, shijoat va sabr chidam bilan barcha ishlar amalga oshirilgan. Vassalom. Bu maktub menga yo'l boshlovchi yangliq rahnamolik qildi. U menga saltanat ishlarining 9 ulushi mashvarat, tadbir va kengash, qolgan bir ulushi esa qilich bilan bajo keltirilishini anglatdi. Demishlarki, o'z o'rnida qo'llangan tadbir bilan ko'plab lashkarning qilichi ojizlik qilgan har qanday mamlakat darvozasini ochib, favch-favch askarlarni yengib bo'lur. Tajribamda ko'rilgan kim, azmi qat'iy, tadbirkor, hushyor, jang ko'rgan, mard, shijoatli bir kishi mingta tadbirsiz, loqayt kishidan yaxshiroqdir.
Çünkü tecrübeli bir kişi minler kişiye iş buyuradı. Men yine tecrübemde gördüm ki ganım leşkerini yengiş koşunning ko'pligi bilan emas, mag'lub bo'lish esa sipohning kamligidan bo'lmaydi, balki g'olib bo'lmoqlik Tangrining madadi va bandasining tadbiri bilandir. Chunonchi men kengashib va tadbir yuritgan holda 243 kişi bilen karşı kalası üstüge Amir Musaba Malik Bahadır 12.000 atlık asker bilen kal'a ve onun atrafını koruklamakta. Kitoblar asarning Tehron nashrida 2000 otliq askar deb ko'rsatilgan. Lekin Tangri taoloning yordami yetib, o'zim qo'llagan to'g'ri tadbirlarim orqali qarshi qal'asini egalladi. Shundan so'ng Amir Musoba Malik Bahodir 12.000 otliq askar bilan ustimga bostirib kelib, meni qarshi qal'asida qamal qildilar. Men Tangrining madadiyu inoyatiga ishonib, tadbirkorlik va ehtiyotkorlik ishlatgan holda qal'adan chiqib, qulay fursatlarda bir necha marta jangga kirdim. Pirovardida shu 243 yigitim bilan 12.000 otliq g'anim lashkarini mag'lubiyatga uchratdim va ularni bir necha farsang yergacha qubib bordim. Taxminan 6 kilometrga teng masofa. Yana tajribamdan o'tmishkim. Garchi ishning qanday yakunlanishi taqdir pardasi orqasida yashirin bo'lsa ham, aqli raso va hushyor kishilardan kengashuv tadbir istab, fikrlarini bilmoq lozimdir. Payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi va sallam aytganlaridek, har bir ishni qilishga kirishar ekanman, avval obdon o'ylab, amrlarim bilan kengashdim. Maslahatchilar va kengash ahli yig'ilganda, oldimizdagi ishlarning yaxshi yomon, foyda yu ziyon tomonlari, ularni amalga oshirish, oshirmaslik haqida so'z ochib, fikr so'rar edim. So'zlarni eshitgach, ishning har ikki tomonini mushohada qilib, foyda ziyonlarini ko'nglimdan kechirardim. Uning xatarli tomonlariga ko'proq e'tibor nazar bilan qarardim.
Qaysi bir ishda ikki xatar mavjud bo'lsa, uni bajarishdan voz kechardim va bir xatarlik ishni ixtiyor etardim. Chunonchi shunga ko'ra Tug'luq Temirxonga to'g'ri yo'l ko'rsatganman. Tug'luq Temirxon Mo'g'uliston xoni. Mo'g'uliston yoki Jeta Chig'atoy ulusi parchalanishi natijasida uning Mavrunnahrdan sharqdagi qismi, ya'ni Sharqiy Turkiston va Yetsu yerlarini o'z ichiga olgan davlatni boshqargan. Xon 1360-1361 yillar bahorida Mavrunnahrga ikki marta yurish qilib, Qashqadaryo vohasigacha yetgan. 1362 yili vafot etgan. Uning amirlari Dashti Jetada isyon tug'uni ko'targanlarida mendan maslahat so'radi. Dashti Jeta Yetsuda Chu daryosi atrofidagi dashtlik. Unga shunday dedim. Agar g'animni sindirish uchun bir favj askar yuborsang, oldingda ikki xatar bordir. Agar o'zing olib borsang, bir xatar mavjud. U mening maslahatimga kirib, dasht tomon o'zi borib edi. Men aytgandek bo'ldi. Ishlarimning barini kengash bilan yurgizib, uni bitirishda to'g'ri tadbir qo'llar edim. Bir ishga kirishmay turib, undan chiqish yo'llarini o'ylab qo'yar edim. Uni to'g'ri tadbir, qat'iy jazm, sabr chidam ko'rsatib, ehtiyotkorlik bilan uzog'ini o'ylab, ortini esdan chiqarmagan holda oxiriga yetkazardim. Yana tajribamdan o'tkazdimki, kengash ahli birlik, ittifoqlik bilan so'zda sobit, ishda chidamli bo'lishlari shartdir. Qilmoqchi bo'lgan ishlarini qilmasdan qoldirmasinlar. Agar biror ishni qilmaslikka so'z berar ekanlar, uning yaqiniga ham yo'lamasinlar. Tajribamdan ma'lum bo'ldiki, kengash ikki turli bo'lur. Biri til uchida aytilgani. Ikkinchisi dildan chiqqani. Til uchida aytilganini shunchaki eshitardim. Dildan aytilgan maslahatni esa qalbim quloqiga quyardim va dilimga joylardim. Agar g'anim ustiga lashkar tortmoqchi bo'lsam, urush yarashdan o'rtaga so'z tashlab, amirlarim ko'ngillarining bu ikkovidan qay biriga moyilligini bilishga intilardim. Agar yarashdan so'z ochsalar, buning foydasini urush ziyoniga solishtirib ko'rardim. Agar urushga moyil bo'lsalar, uning naf va foydasini yarash ziyoniga taqqoslab ko'rardim. Qaysi biri foydaliroq bo'lsa, shuni ixtiyor qilardim. Sipohni ikkilantiradigan kengashni eshitishdan saqlanardim. Kengash ahlidan kimki kuyunib maslahat bersa, quloq solardim. Kimki oqilona gaplarni mardlarcha, keskinlik bilan so'zlasa, uni diqqat bilan tinglardim. MTRK audio kitoblar. Har kimdan so'z olib, kengash so'rar edim. Lekin aytilgan har bir maslahatning yaxshi yomon tomonlari haqida o'ylab ko'rgach, to'g'ri va savobliroqni tanlab olardim. Chunonchi Chingizxon avlodidan bo'lmish Tug'luq Temirxon Mavarraunnahr mulkini bosib olish qasdida qo'shin tortib,
Xo'jand suvdan kechib o'tgach, menga Amir Hoji Barlos va Amir Boyazi Jaloir nomiga yorliq jo'natib, uning huzuriga borishimizni talab qilgan edi. Voqea 1360-yilning bahorida sodir bo'lgan. Xo'jand suvi Sirdaryoning o'rta asrlardagi nomlaridan biri. Amir Hoji Barlos nufuzli Barlos beklaridan, Kesh va unga tobi yerlar hokimi Sharafuddin Ali Yazdiy zafarnomasida keltirilishicha, Amir Temurning amakisi bo'lgan va 1361-yili Xorasonning Juvayl mavzeida o'ldirilgan. 1381-yili Amir Temur Juvayl mavzeini zabt etgan va amakisining avlodlariga shu joydan mol solig'ini yig'ish huquqini bergan. Amir Boyazid Jaloir Xo'jand viloyatining amiri 1361-yili Tog'liq Temurxonning buyrug'iga ko'ra qatl etilgan. Yorliq farmon. Ular men bilan kengashdilar. O'z el ulusimiz bilan Xorasonga ketaylikmi yoki Tog'liq Temurxon qoshiga boraylik? Men ularga bunday yo'l ko'rsatdim. Tog'liq Temurxonning huzuriga borsangiz, ikki foyda, bir ziyon bor. Xoroson tomonga o'tib ketishning esa ikki ziyoni va bir foydasi bordir. Ular mening kengashimga kirmadilar va Xoroson tomon ketdilar. Bu voqea 1361-yilda sodir bo'lgan. Men ham Xorasonga yoki bo'lmasa Tog'liq Temurxonning qoshiga borish bormasligimni bilmay ikkilanib qoldim. Shu hol asnosida pirimdan maslahat so'rab xat yozgan edim. Ushbu mazmunda javob yozib yubordilar. 4-chi xalifadan unga Tangrining karami va marhamati bo'lsin. Bir kishi so'rabdiki, osmon kamon, yer kamon ipi, hodisalar o'q yoy bo'lsa, insonlar ul o'q yoylarga nishon bo'lsa, otg'uvchi esa buyuk va qudratli Xudoy taolo bo'lsa, odamlar qayerga qochadilar? Xalifa javob qilib, odamlar Tangrining qoshiga qochsinlar debdi. Shunga o'xshash sen ham hozir Tog'liq Temurxonning oldiga qochgin va qo'lidagi o'q yoyini tortib olgin. 4-chi xalifa. Bu yerda Hazrati Ali ibn Abu Talib Muhammad payg'ambarning amakivachchasi va kuyovi nazarda tutilgan. Bu javob kelishi bilan ko'nglim ko'tarilib, yuragim bundan quvvat oldi va Tog'liq Temurxon qoshiga borishga ahd qildim. Lekin biron ishni qilmoqchi bo'lsam, kengashib olgach, keyin Qur'ondan fol ochardim va Qur'on hukmi bilan ish qilur edim. Tog'liq Temurxon oldiga borishdan avval Qur'onni ochsam, Surai Yusuf chiqdi va Qur'oni Majid hukmiga amal qildim. Qur'oni Karim Yusuf surasi 54-chi oyat. Shoh buyurdi: "Uni huzurimga keltiringiz. O'zimga xos kishilardan qilib olay." U bilan so'zlashgach shoh: "Sen bugundan boshlab bizning huzurimizda martabali va ishonchli shaxsdirsan" dedi. Audio kitob. Temur tuzuklari. Tinglang va yaqinlaringizga ulashing. Tan
TRK audio kitoblar.